Demak, 6-variant 37-savol. DNKdagi adenin soni jami fosfodifir bog'larga nisbatan 700 taga kam bo'lib, DNKda 1152 ta vodorod bog' mavjud. Birinchi navbatda belgilash kiritib olsak, agar adeninni X da desak, timin ham X da. Guaninni Y da desak, citozin ham Y da bo'ladi. Biz nukleotidlarni qanday belgilab olardik? 2X plus 2Y. Fosfodifir bog'lar soni esa nukleotidlar sonidan ikkidagi kam. Shuning uchun 2X plus 2Y minus 2 deb belgilab oldim. Vodorod bog'lari esa 2X plus 3Y deb belgilab olamiz. Ana endi ishga kirishsak. E'tibor bering. 2X plus 2Y minus 2 bu fosfodifir bog'lar soni. Mana bu yerga yaxshilab e'tibor beramiz. Adenin soni jami fosfodifir bog'larga nisbatan 700 ta ekan. Adenin soni X da. Fosfodifir esa mana bu 2X plus 2Y minus 2. Bu fosfodifir bog'lar soni, mana bu adenin soni. Bunga 700 tani qo'shyapmiz. 700 ta kam deyapti, shuning uchun 700 ni qo'shyapmiz. Demak, bizga aynan mana shunday tenglik yuzaga keldi. Buni hisoblaymiz. Demak, bunga ko'ra X plus 2Y barobar 702 ga teng bo'lyapti. Ana endi asosiy ishga o'tsak. 2X plus 3Y. Bu nima edi? Vodorod bog'lar. Vodorod bog'lar soni 1152 taga teng ekan. Bizda mana bu yerda yana bitta tenglik bor, ya'ni X plus 2Y barobar 702. Endi mana shu ikki noma'lumli tenglamani ishlaymiz. Demak, bizda Y 252, X esa 198 ni tashkil qildi. Bunga ko'ra, demak, A savolda DNKdagi guanin va citozin orasidagi vodorod bog'lar soni nechta? Oddiy topamiz. Demak, Y 252, uni 3 ga ko'paytiramiz, 756 ekan. Ushbu DNK hisobiga hosil bo'lgan oqsilda nechta peptid bog' bo'ladi? Demak, bitta zanjirdagi nukleotidni qo'shamiz. Bu degani X va Y ni qo'shish kerak degani. 252 ga 198 ni qo'shyapmiz, 3 ga bo'lyapmiz. Bu aminokislotalar soni. Undan agar birini ayirsak, peptid bog'larga qoladi. Demak, javob 149 ni tashkil qilar ekan.